Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi probatsiya xizmat xodimlari tomonidan axloq tuzatish muassasalaridan ozod etilgan shaxslarga ijtimoiy moslashuv yuzasidan muntazam amaliy yordam ko'rsatilmoqda. Xususan ularni ish bilan ta'minlashga alohida e'tibor qaratilyapti. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi probatsiya xizmati tashabbusi bilan bandlikka ko'maklashish xizmati vakillari hamkorlikda Chilonzor tumanida mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Unda turli korxona va tashkilotlar, xususiy firmalar o'zlaridagi bo'sh ish o'rinlarini taklif etishdi. Mazkur o'tkazilgan mehnat yarmarkasida shu tuman hududida joylashgan 26 nafar uyushmagan yoshlar qatnashdi va o'zlarini qiynagan o'sha ish bilan bog'liq savollarga javob olishdi. Xususan 3-chi sektor hududida yashovchi nafaqat yoshlar, umuman ishsiz bo'lgan barcha fuqarolar ro'yxati shakllantirilib, ularni ish bilan ta'minlash choralari ko'riladi, ya'ni o'sha aholi bandlik ko'maklashish markaziga olib kelinib, ish bilan ta'minlanadi. Ushbu yarmarkadan ko'zlangan asosiy maqsad nazorat ostidagi shaxslarni ish bilan ta'minlab, jamiyatda o'z o'rinlarini topishda yaqindan ko'mak berishdir. Ta'kidlash joizki, mazkur yarmarkada taqdim etilgan bo'sh ish o'rinlari probatsiya nazoratida turgan shaxslarning yashash joyidan va ularning manfaatlaridan kelib chiqqan holda taklif etildi. Anchadan beri o'zimizga yoqadigan, o'zimizga mutaxassislar deymizdek ishimizni topolmay yurgan edi. Mana bugun probatsiya yoshlar markaziga chaqirishgan edi. Shu yerda o'zimizga yoqadigan, o'zimizni xohlagan kasb anaqalarni vakansiyalarni topib, mana xudo xolisi ishga joylashtiring. Bir so'z bilan aytganda, mehnat yarmarkasi davomida vaqtincha ishsiz fuqarolarning ishga joylashtirilishi ta'minlandi. Bunday tadbirlar poytaxtimizning boshqa tumanlarida ham davom etmoqda.